Shaxsning qadr-qimmati kamsitilishiga yoki uning obro'sizlantirilishiga olib keladigan yolg'on axborotni tarqatish 15 million so'm jarima solishga sabab bo'ladi. Ushbu harakat ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin yana sodir etilsa, 2 yilgacha ozodlikni cheklash bilan jazolanishi mumkin. Fuqarolarning shani, qadr-qimmati yoki ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ma'lumotlar tarqatilganda, unga nisbatan yetkazilgan zarar va ma'naviy zarning o'rni huquqbuzar tomonidan qoplanilishi lozim. O'zining ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ma'lumotlar yuzasidan fuqarolar sud yo'li bilan raddiya talab qilishga haqli. Keyingi huquqiy dasturlarimizda ko'rishguncha xayr.